Tong otmagay, kun otmagay, ko'zlaringni ko'rmasam. Shomda quyosh ham botmagay, ko'zlaringni ko'rmasam. Yuragim sen deb so'zlar va doim sen deb bo'zlar. Menga ne kerak ko'zlar, ko'zlaringni ko'rmasam. Tong otmagay, kun otmagay, ko'zlaringni ko'rmasam. Shomda quyosh ham botmagay, ko'zlaringni ko'rmasam. Alo. Alo, Umidaxon? Labi eshityapman. Umida qizim, yaxshimisan? Ha, rahmat. Men Parkent tumani hokimiyatidagi Zulayxo opangman. Ha, Labi opajon, yaxshimisiz? Yaxshi yuribsizmi? Rahmat qizim, shukr, yuribmiz. Qara, menga topshirib ketgan hujjatlaring bor-ku? Aha. Ashur va Zuhraniki. Shularni hammasini ko'rib chiqdik. Uyga muhtoj oilalarga birinchi navbatda uy topshirish munosabati bilan nasib qilsa shu oila kelayotgan yangi yilgacha imtiyozli uy bilan ta'minlanadi. Yo'q. Birinchi bo'lib shularga beriladigan bo'ldi Umida. Opajon, shunaqangi xursand qildingiz meni, rahmat kattakon. Ular ham rosa duo qiladigan bo'ldilar. Men nima qilay, uylariga borib o'zim aytaymi? Yo, o'zim borib aytaman bu yangilikni. Mayli, Umida qizim, ishlaringa omad. Rahmat, opajon, sizga ham charchamang. Xo'p. Boraman oldingizga. Qaytgancha, Umida? Hola, bi. Hozir hamma gapiryapti. Bizni Parkent tumaniga Umidani nomzodi qo'yilibdi deb. Butun Parkent senga ovoz beradi, qizim. Rahmat, kattakon. Mayli, qizim, sog' bo'l, omadingni bersin. Mayli, xo'p. Hammaga salom ayting. Xo'p. Voy, qanaqa shaharlar bor, voy O'zbekistondan aylaniya. Suv toshqiniya, yer qimirlaya, voy Allohga shukr. O'zbekistonimga tug'ilganimga shukr, voy ko'zda tegmasin yurtimizga. Tinch vatanimga ko'z tegmasin, ilohim. Oyjonni uxlamayapsiz? O'zingizni uxlamayapsiz? Bolalarni uxlatibsiz-ku. Nega uxlamadingiz o'zingiz? Dilmurod akam, kimadilar-ku hali? Oy, uxlayvermaysizmi Dilmurodni kutmasdan? Bitta qillab olish kerak edi, ha? Oyjon. Oyjonim, oyoqlarim og'riyapti baliga. Choy. Keyin oyog'ingizni qo'lab qo'yaman. Qo'lay. Nima gaplar? Yaxshi hammasi oyjon. Bugun qayerga bordingiz oyjon? Sog'inib qoldim edi sizni. Zara biz bilan to'yxonaga bordik. To'yxonalarni. Sizlar to'yla borgan joy bor-ku, hayot. Ha. Shatlata qiladigan bo'ldik. Rosa chiroyli joy edi. Yana chiroyli bo'lib ketibdi. Dishtovolarni o'zgartirib, hamma joylar remontla qilib chiroyli qilib qo'yibdi, tillarang qilib qarang. Yaxshi-da. O'shanga Osiyolarda qilaman deydi. Grantda qilaman deydi. Nima qilasiz dedimi? Hayotda qilasiz deb olib ketdim. Dilmurodda o'yini qilgan joyda qilasiz deb Zarzar xotin bilan gaplashdi, borib. Gaplashib tinchitib keldi. Eriga qolsa ota bey sudralib yurar ekan. Yangi yil kelayotgan bo'lsa. Archalatgan. Sharlikka nima bor bitta. Mana endi kelinsiz keladi, sizga o'rtoq keladi. Zarif esa kelini bilan o'rtoq bo'lasiz. Boshqa kelinlar qo'shilmaysiz. Xo'p, oyjon. To'rasligi. Zarani kelini bilan o'rtoq bo'lsiz, mayli, men ruxsat beraman. Xo'p, bo'ladi, oyjon. Chiqib 50 soat o'shandan
2 soat o'tirmaysiz, tez-tez gaplashib, siz chiqasiz, u chiqasiz, mana shunaqa qilib yurasiz. Faqat sara kelini bilan o'rtoq bo'lasiz. Bir bo'yligi nasr o'tasizlar. Ye juvarmay bo'lsa shu sharam. Xo'p, ayta. Esimdan chiqib qoldi. Nima deyotdim? Bir bo'yligi narsalarni o'rgatinglar, pishiruvlarni, salatlarni o'rgatasiz. Hali bab yosh qizdi u. Xo'p, oyijon. O'zingizdan o'rganganlarimni o'rgataman. O'rganas, bolam. Qattiqin yeringiz. Zaran qo'yni tiktir sheriya. Ha, oyijon. Shakar qizim, qana qo'yni tiktiramiz? Qo'ninglaringiz tor bo'lib qolgan, bolam. Qana qo'yni tiktirib yuboring. Bilmadim, oyijon. Tayyorni olamizmi? Bo'lmaydi. Chiroylarda, qatovilarida. Arunda bozorga tushganda Zara bilan zo'r ko'nglilar ko'rdim borayotgan malikka. Oyijon, olib bering. Xo'p, xo'p, bolam olib beraman. Qanaqa rangidan? Bilmadim. O'zingizga yoqqandan. Ha. Tiktirmaymiz, tayyorni olamiz. Tiktirib o'tiramizmi? Voy, jo'rmay qatti yurgan ekan bu eris. Qiling, oyijon. Qatta ekanlar. Gaptas bilan gaplashmayaptimi? Boshlarini aylanib yurmayaptimi? Voy, ko'zlarini o'yaman, u bitta qiz bilan gaplashsa. Oyijonim. Shirinligingizni qarang, qiling oyijon. Shirinmanmi? Shirin bo'lib ketgansiz. Assalomu alaykum. Qattasiz? Ha, ona. Ishlama oyi, kelyapman. 12 bo'ldi soat, 15 taka. Voy ona, hisob-kitoblarim bor edi. Kelyapman yo'q. Ko'chalarda munda, o'chab qilib yur, noto'g'ri yurmayapsizmi ishqilib? Ko'zlaringiz mochda ochib yuribsizmi? Xotinim bor, ikkita bolam bor, ona. Chinda gulday xotining bor. To'g'ri qadamlarni bosgin Dilmurod. Bilasan-a mani qanaqa fe'llarimni. Ko'zlaring shunda o'yib olaman bolam. Xudo asrasi. Esalaman kelma. Nima bo'ray sizlarga? Nima olib keldi? Nima olib keldi deysanmi? Ha. Bizga marujni olib kel. Ismari. Ha, oyijon. Ha, yegis kelyapti. Bolang talab qilyapti. Talab qilyapti. Ish kerak. Yo, hamma narsa yedi. Ish kelyaptimi yo sizmi ona? Bilasanmi bolam. Pista ham olib kel, ko'lib pista. Bo'pti, xo'p. Tezroq ye. Ha. Oyijonim. Voy, pista hali chaqamiz, ko'lalar ichamiz. Jonjon o'zimiz ajonimiz kelib. Oyoqlarim ham og'rilar ketib qoldi. Oyi. Ha, bolam, shu yerdaman. Oyi. Kelaver shu yerdaman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Voy, xormi, oyijon? Voy, shu soda topam doim chalaqib ketaladi. Shu yuragim torligini bilalar, narsalarimni joy-joyga qo'yishni bilmaydi. Nima bo'ldi, bolam? Ja, hamma joy tozalanib charchamadingizmi, oyijon? Charchamayman men. Borib keldinglarmi? Ha, borib keldik, oyi. Ko'ninglarni ko'rib keldik. Ko'rasizmi? Ko'raman. Keliningiz bilan bir ikkita variant ko'rdik. Ja, ochilmasmi, bolam? Yana bor, oyijon, ko'ring. Mana bu ham yaxshi ekan, qaragi. Mana mamamiz chiroyli-ku, yopugini. Sizga yoqdimi? Ha? Nech pul ekan? Keliningizga ham yoqdi, oyijon, faqat puli qo'rqitib yormaydimi-kin? Nech pul ekan? 7 million. 7 million? 7 millionni ko'chaga otganda men Turkiyada shuncha tanishlarim bor. 2 millionga yengisini sotib olib kelsak, o'zimizga qoladi o'rniga. Yaxshi-ku, oyijon. Xolisi to'ydan keyin sotib yuborsin. Endi ovora qilasizmi, oyijon? Endi ko'ningizni yana Turkiyadan olib keltiramizmi? Endi o'g'lim, 7 million qayerda-yu, 2 million qayerda? Bo'lam. Mayli. Pulni axlatib ketmaymiz-ku. Osonlikda topyapmizmi pulni? Madinaga aytgin, tushuntirgin. Oyim shunaqa dedilar deb. Xuddi shunaqa ko'ninglarda topib beraman. Xo'p, oyijon, gaplashi kelinizga yoqsa bo'ldi. Bo'pti. Kostyum shimi nima bo'ldi? Kostyum shimni tiktirmoqchiman, oyijon. Tayyor yoqmadi menga, oyijon. Ki ko'rdim. Qo'li kalta, uzun, yelkasi tor kelmagan, shimi to'g'ri kelmaydi. Tayyor yoqmayapti, oyijon. Tiktirmoqchiman. Ha, endi bolam, o'zingga qara. Qaysinisi ma'qul kelsa, shuni qil, bolam. Ertaga borib ko'rarman, oyijon. Bo'pti. Bo'pti. Qorning ochdimi? Qornim ochroq, oyijon. Bo'ldi. Qozonda ovqat bor. Sen sop tur, men hozir chiqaman. Mana bularni tozalab olay, xo'p? Xo'p, oyi. Bo'pti. Soda topa, Thank you.
ماشینم. بان شف نما بولده میتمند رو بیز سو زور من دویلو میدیز بو اویلن همه سن من تشکیل خیگرم همه سن بو من قولم siz bu dünyada üstünmezsiniz. Sizden hem zorları var. İflas. Hoca, ne bu oldu? Durun. Bıçağını al. Bıçak? Bak. Durun. Yaşı mısınız? Yaxşı mısınız? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bizga bilet kerak edi Amerikaga. Qaysi sanaga? Pasportingizni ko'rsam bo'ladimi? Ha, mana, hozir. Aha, rahmat. Viza bor? Ha, viza bor. 6-chigami-da? Ha, 6-chigiga. Shu 6-chi ham tezroq kelsaydi, ketardik. Ha, dunyo hamma narsadan qochgan kelyapti. Mana. Ha, mana 6-da ertalab ekan. Assalomu alaykum. Menga bilet kerak edi. Rahmat. Ha. Voy, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Dunyo, shoshma. Nima shoshma? Sizlar nima umidga kelganingizlar, kelishib olganmisizlar? Nega kelishamiz? Shaharda boshqa aviakassa yo'mida? Men bilmadim bu bolani bu yerga kelishini. Men qayerdan bilaman, voy. Taqdir ekan, uchrashishlar kerak ekan, uchrashibsizlar, nima qildi? Alo. Ha, assalomu alaykum. Samarqandga kelgandim. Toshkentga ketgan ekanman. Oliy raqamlari bo'yicha qo'shningizdan raqamni olganim. Ko'rishmasak bo'ladimi? Men Toshkentdaman-ku. Men bugun kechroq Toshkentda bo'laman. Ko'rishmasak bo'ladimi? Xo'p. Qayerda bo'lasiz? Menga manzil tashlab yuborsangiz. Siz qayerda bo'lsangiz, men telefon qilaman, o'sha yerga yetib boraman. Men ishda bo'lishim mumkin. Xo'p. Xo'p. Kim? Dadam shogirdlari. Ko'rishinglar deyapti. Ha.
Mayli, dunyo uni qilmagin. Ishqilib gaplashib ola qolgan. Balkim gapi bordir senda. Ishqilib bir kunda reysni gaplashib qo'ymaganmisiz? Voy astag'firulloh. Dunyo men bunaqa ishlar bilan men qilmayman bunaqa ish. Men qayerdan bilaman? Shu yerga keldik, uchrashib qoldik. Ketdik. Taqdir bu. Dunyo. Mana. Rahmat. Qizlar, kechirasizlar. Boya mana bu ikkita qiz qatga bilet oldi. Amerikaga. Nechinchiga oldi? 6-chiga. Rahmat. Sağ bo'ling. Qani bolalar, hamma uy vazifasini bajarib kelganmi? Kim bajarmasdan keldi? Hammamiz bajargan. Ha, rahmat. Bolalar. Assalomu alaykum. Assalomu. Sizni bir daqiqaga mumkinmi? Ha, hozir. Bolalar, hamma darsini qilib tursin. Xo'p, hozir kelaman. Voy, Umida. Assalomu alaykum. Voy, assalom. Qandoqsan? Yaxshimisan? Voy, sen kelganingda darsim bo'lganini qara-ya. Siz yaxshi. Hammasiga sen sababsan, Umida. Unutmayman bu yaxshiliklaringni. O'rganib qoldingizmi ishingizga? Ha, o'rgandim. Hammasiga sen sababsan. Ancha qiynalib yuruvdik. Yo'q, mana yordam berib darsga ham qaytdim. Qizlar qayerda? Qizlar maktabda, shu yerda. Kalitni beraymi? Uyga borasanmi? Yo'q, kalitim bor. Men sizni uyda tura olmadim. Yaxshi yangiligim bor. Shuni aytishga shoshib, yoningizga keldim. Tinchlikmi? Nima bo'ldi? Xullas. Xudo xohlasa yangi yilgacha. Ha? Sizlarga uy berishdi. Boshlang'ich to'lovsiz. Voy, voy, Umida. Rahmat. Sog' bo'lgin qizim, baxtli bo'lgin. Bugun qolasanmi? Ha, men bo'lmasam uyga boray. Ha, sen uyga borgin. Meni 1 soat darsim bor. O'tib boraman. Qizlarni olib boraman. Xo'p. Yaxshi borgin, Umida. Xo'p. Voy, Umida, bo'lib keldingizmi? Qalay sizlar? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Maktab qalay bo'lyapti? Yaxshi. Necha baho olyapsizlar? 5. Yaxshi. Ertaga dadamni ko'rgani borar ekanmiz. Ertagami? Yo'q. Adam juda ham sog'indik. Men ham sog'indim. Choy ichasizmi, qorningiz ochmi? Oyim xos kelar ekanlar. Ungacha choy ichib turamiz. Unda bundoq qilamiz. Choyni hali kelganimizda ichamiz. Hozir sizlar bilan do'kon aylangani boramiz. Nega? Ha, yuringlar, ko'rasizlar-da. Xo'p. Voy, Umida, biz shuncha choyni bir yilda ham ichamiz. Yo, asalim bu qamoqxonaga borishga. Bu yerda ular ko'pchilik ko'p, bir pasda tugab qoladi hammasi, shuning uchun ko'proq boramiz. Dunyo? Ha, nima qilib o'tiribsan? Hayotim o'tib ketganini o'ylab. Yaqinda talaba qizcha edik. Men Umi Aziz. Oh, gapirma. Shu to'y bo'lmaganda yengilgacha ketib olardik Amerikaga.
Voy gapirma, men ham kun sonab o'tiribman. Zerikib ketdim juda ham. Ishdan ham charchadim to'g'risi. Tezroq ketardim onam. Nima bu? Quchoqlab o'tirsan. Eshimi desam, tuya. Eshim emas bu. Eshak bilan tuyani farqi bormi qolsam-ku sanam? Ha, bu ketishda shunaqa bo'lib qolyapti. Hayotimni juda ko'p eshaklarni tuya deb o'ylayapman, tuyani eshak deb o'ylayapman. Ey, qara sen shoran xom sanamsan. Mayli. Alo. Alo. Assalomu alaykum, Nuriyaxon. Assalomu alaykum. Men keldim aytgan majlisga. Bo'ldi, bo'ldi. Xo'p, hozir. Masjid to'g'risidagi uy-a? Ha, masjid to'g'risidagi uy. Bo'pti. Kim? Dadam shogirdi ekanlar. Ishi bor ekan menda shunga. Hozir borib kelay. Mayli, tinchlik bo'lsin. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz. Dunyoxon. Ha, rahmat. Tanimadingizmi? Yo'q. Men dadangizni shogirdlarim, Roshanakiz bilan. Ha, uzr, baribir tanimadim. Siz yoshligingizda ko'p borardingiz xonadoningizga. Ustoz eshitdim. Dunyo. Joylari jannatda bo'lsin. Assalomu alaykum. Ha, bu dugonam Umida. Roshan aka, dadam shogirdlari ekan. Yaxshimisiz? Tanishganimdan xursandman. Yetib borolmadim. Joylari jannatda bo'lsin. Bir narsa bor edi. Shuni sizga bermoqchi edim. Mayli, xo'p. Faqat borganda bilasiz. Men bilan borishingiz kerak. Xo'p. Ketdik. Malika. Xola boyjon. Tegini almashtirdingizmi? Ha, ha, almashtirdim oyijon. Tegi qo'ymas. Bo'la, men bilanini qara, archalarini qara. Archalarini qara. Voy, ana archalari. Lakaradi, ko'ra lakara. Assalomu alaykum. Ay, yaxshi o'tiribsan, bo'lmay yaxshi kelmasam. Qaladas keldi bolam. Voy, mana asal qizim, keling men oldimga. Enini ichmaysizmi? Enini bolam. Oldin qizim bilan o'ynay, keyin yechaman. Sog'im qoldimmi qizimmi? Mali jonim, katta bo'lib qolganini qara, ko'rsaymasan. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Rahmat. Borgan sari qizing o'zingga o'xshab ketyapti, Sherzod o'g'li. Voy mali jonim, ishegar. Bilet oldingmi? Ha, oldim. Voy jonisi. Bilet olgani borsam, dunyoni ko'rdim. Nima deydi? Qatta ko'rding? Aviakassada. Qayerga ketayotgan ekan u? U Amerikaga ketayotgan ekan. Nega? Bilmasam. Gaplashmadim, salomlashib chiqib ketdim. Voy, amdo gaplashib, podrobni gaplashib olmaysanmi? Sekin bilib olmaysanmi? Ketgandan keyin bilsam, 6-chiga bilet topdi, Amerikaga. Sen nechinchiga olding? 7-chiga. Voy. Shunda bo'lib biletlarni yutib tashlamadingmi? Qolardi san bilan. Hola, endi umidim uzdim. Uzma Sherzod, men uzmadim. Mani yuragim shunda to'q turibdi. Nima qilaman? Nimani nima qilasan Sherzod? Ko'nmayapti. Ko'nadi, ko'nadi. Men boshda o'ylagandimki, bitta etikka ikkita oyog'ini tiqib olib, keyin ko'narmidi deb. Ko'nadi babirga, lekin mani ko'ynim sezvat Sherzod mani ko'rasan. Ko'nmadi. Boshqacha o'ylagan ekanman. Men o'zim suvchilikka boraymi-ki uyiga? Hola, kerak emas. Oy, mana asal qizim. Yangi yil siz bilan kutaman-da, keyin qizim bilan Amerikaga ketaman. Yana Amerika deysan-a? Asal qizim o'zimmi? Chiroyligim, oppog'im. Dilmurod qani ko'rinmaydi? Yuribdilar. Hali kelmadilar yo'ldan. Voy, bir qop ketdi uyam. Ertaga Samarqandga o'tib kelsak bo'lardi, Dilmurod bilan. Agar o'zim qariman desa, o'ziga topshiraman. Bo'lmasam sotib ketardim. Mayli, bilganingni qil bolam. Qizim. Qorda to'qmi xola? To'q. Unda sizga bo'lib tursam, men kiyimlarimni almashtirib olaman.
asal qizimiz. Nay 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 nay. La geradi geradi geri. Bu seni jonisi. Voy mali bola. Voy jakar qizim. Adeli ko'rdingmi? Yaqinda onali bo'lasan bolam, dunyoyi oying bo'ladi seni. Qizini oti dunyo, onasini ham oti dunyo bo'ladi, Alloh xolasa. İnşallah. Yangi yillarni birga kutamiz hammamiz. Allohim. Voy mali bolam, jakar qizim mani. Eski shahardagi hovlimi? Ha. Voy, u sotilib ketgan-ku? Yo'q. Dadam sotib olgan ekan uyini. Shogirdlariga sovg'a qilgan ekan. Menga akin kerak. Nima qilasan akanmi? Dunyo yana boshlayapsan o'sha ishlaringni? Nima ish? Tushuntirib gapir. O'tmagay, kun o'tmagay, ko'zlaringni ko'rmasam. Shomda quyosh ham botmagay, ko'zlaringni ko'rmasam. Charog'on, charog'on Yuzing kunduzdan charog'on, charog'on Menga ne kerak jahon, jahon Ko'zlaringni ko'rmasam Tong otmagay, kun otmagay Ko'zlaringni ko'rmasam Shomda quyosh ham botmagay ko'zlaringni ko'rmasam